avzu billahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim foydalar mavzusidan sakson to'qqizinchi foyda salafi solihlar nimasi bilan odamlardan afzal edilar qosim ibn muhammad aytadilar biz abdulloh ibn muborak bilan safarga chiqar edik ko'pincha menga hayol kelar edi bu odam nimasi bilan bizdan shunday afzal ya'ni qosim ibn muhammad aytyaptiki abdulloh muborak mashhur imom zohid olim nimasi bilan bu kishi bunday mashhur odamlar o'rtasida ya'ni nimasi bilan abdulloh muborak degan bir nomni qozongan hamma taniydi mana biznikilar ham hattoki shundan ajablanardim deydi hatto odamlar ichida de shu darajaga shuhratga qanday erishdi bu odam namoz o'qib erishdi desak biz ham namoz o'qirdik ro'za tutadi desak biz ham ro'za tutar edik g'azot qiladi desak biz ham g'azot qilar edik haj qilsa biz ham haj qilar edik ya'ni ko'rinishdan amallarimiz nimani qilsa u biz ham shuni qilar edik hatto kunlardan bir kunida buning bir sirini bilib qoldim deydi shomga safar qilib ketayotgan vaqtimizda yo'lda bir uyda tungi ovqat yeb o'tirgandik dik to'satdan chiroq o'chib qoldi ba'zilar chiqib bir birpasda chiroq topib kelishdi abdulloh muborakni shunda chiroq kelgan paytdagi yuzlariga qarasam ko'z yoshlaridan soqollari ho'l bo'lib ketgan ekan deydi shunda men o'zimga o'zim aytdim ha mana mana shu hilvatlarda ollohdan qo'rqishi bilan bu odam demak boshqalardan o'zib ketgan ekan ehtimol chiroq yo'qolgan paytda haligi zulmat paytida u kishi qabrni yoki ki bir qiyomatni dahshatini eslab yig'lagan bo'lsa kerak deb o'yladim deydilar ya'ni bu masaladan izoh shuki ilmning samarasi xilvatlarda ollohdan qo'rqib yig'lashda ko'rinadi uning alomati esa kishining yuzidagi nur bo'ladi ollohdan qo'rqib yig'laydigan insonni yuzida nur bo'ladi va bu narsaga faqat kitob o'qish bilangina erishib bo'lmaydi ollohdan qo'rqib yig'lash yoki ilmdagi yani mana shu nur yuzdagi kitob o'qish bilangina erishib bo'lmaydi qancha tolib ilmlar borki sandiq sandiq kitoblarni o'qib tashlashadi lekin oxirgi marta qachon o'tirib bir ollohdan qo'rqib yig'laganini bilmaydi bunaqa ilmdan qanday samara kutasiz holbuki ilm ollohdan qo'rqishlik olloh aziz vajalla oyatda aytgandek aytganidekollohdan bandalaridan ulamolargina qo'rqadi degan o'z navbatda shuni ham unutmaslik kerakki agar abdulloh ibn muborakka o'xshagan shuhrat qozonish uchun ollohdan qo'rqib yig'lasangiz demak shunday mashhur olim bo'lish uchun ollohdan qo'rqib yig'lash kerak ekan deb u shuhratiga qiziqsangiz siz uni ollohdan qo'rqqaniga emas bu martabaga shundoq ham erisha olmaysiz baribir bu ixlos bilan bo'ladi bu ixlos bilan bo'ladi tolib ilm olimlarga havas qilganda salaflarni siyratiga havas qilganda juda nozik masala borki o'zini tahlil qilish kerak siz ularni nimasiga havas qilyapsiz hammani oldida og'zida ularni nomi yurganligidami shunga havas qilyapsizmi ya'ni yoki ularni bir olloh huzuridagi martabasi bor deb o'ylabma o'shalardek bir ajr savobga erishish uchunmi havasingiz nima uchun mana shuni siz birinchi qadamingizni to'g'ri bosishingiz kerak sarablarda mana aytyaptilarki namoz o'qisa namoz o'qirdik ro'za tutsa ro'za ruzi tutardik haj qilsa haj qilardik hatto jihod qilsa jihod qilardik ularni boshqalardan afzal qilib imom qilib tarixda qoldirgan narsa olloh huzurida ham demak ularda de shunday bir martabasi borligi bir alomatki bu nima edi u desa ularni hilvatda ollohdan qo'rqishi kuchli edi hammani oldida qiling chiroq o'chganda ba'zilar endi buni olib olib haligi hammani oldida ahvoh qilib yotadida o'zini ko'rsatib yotadi u u narsa haqida gapirilayotganligi yo'q bu yerda ollohdan qo'rqib yig'lash xilvatda bo'ladi hadisda aytilgandek jannat arshda qiyomatda soyasida turadigan yetti toifaning biri ollohdan qo'rqib holi holda yig'lagan odam ollohdan qo'rqib holi holda yig'lagan odam ollohdan qo'rqib yig'laolish kishini qalbini yumshoqligini bildiradi ollohdan qo'rqib yig'laganingiz qachon vaqtda o'ziz yig'laganingizni eslolmasangiz qalb qotganlik alomati bu va qalbda kibr borligini ham alomati ollohdan qo'rqib yig'laolmaslik buning tasdig'i alloh taolo ahli kitoblar haqida aytadi moyda surasini oyatlaridaiymon keltirganlarga eng qattiq adovatli kimsalarni bu yahudiylar ekanini va mushriklar ekanini topasiz deydi ular qalbi qotib ketgan chunki mo'minlarga juda adovatlik nima ularni man a qalbini qotirdi insonni qalbi qotishligi haq kelganda qabul qilmasdan kibr qilishligidan bo'ladi yahudlar shunday qildi qalbi qotib ketdi natijada mo'minlarga shunday adovatli bo'lib ketdi mushuklar ham xuddi shunday ammo endi nasroniylarda olloh taolo iymon keltirganlarga eng muhabbati mehri yaqin kishilar nasroniymiz degan odamlar ekanini topasiz nasroniylar demak yahudiy mushrikka qaraganda mo'minga yaqin deydi qalbi yumshoq ularni yuvosh nega chunki olloh aytadiki ulardan qissislar bor poplar rohiblar bor ular kibr qilmaydilar ular kibr qilmagandan keyin mana qalbini olloh sifatlaydi qarang agar ular payg'ambarga nozil qilingan narsalarni eshitishsa nasroniylar qur'onni eshitishsa haq nasroniylar ularni ko'rasizki ko'zlaridan yoshlar otilib chiqayotganligini yig'lab haq haqni bilganlaridan ular aytishadi robbana amanna ey robbimiz iymon keltirdik deoishadi faktubna şahidin. bizni shohiddinlar bilan yozgin deydi demak alloh taolo mana ollohdan qo'rqib yig'laborishlikni mana va ollohni oyatlari zikr qilinganda iymon keltirdik deb jo'shib ketishlik yig'lab yuborishlikni qalbga bog'layapti ular kibr qilmaydi deyapti ular kibr qilmaydi demak kibr odamni ollohdan qo'rqib yig'lamaydigan qilib qo'yadi oyatni eshitsa ham hadis demak oyatni eshitsa asli mana haqni istagan odam bo'lsa yig'lab yig'laboyapti ey robbim meni kechir iymon keltirdim deb ko'zlaridan yoshlar otilib chiqyapti ollohdan qo'rqib yig'lash har bir, bir insonni xilvatida bo'lishi kerak ixlosdan kelib chiqishi kerak bu qalbni yumshatish uchun esa kishi dunyoda nozu ne'mat ichidan sal bunday chiqish kerakda atrofdagi qiynalib yotgan odamlarni ko'rish kerak alloh taolo shuning uchun buyurgan afalam ard yer yuzida bunday bir sayr qilib qaramaydilarmi o'zi yashagan muhitga qulflanolmasdan qalbi qotib odam bunday atrofga qaramaydimi de, yani degan ollohdan qo'rqishi qalbi bo'ladi uni aql qiladigan deydi ko'zi yani de. bo'ladi yani de, yani de, bunday haqni yani ko'radigan qulog'i bo'ladi haqni eshitadigan deydi atrofga yani bunday de, qarash kerak hozirgi kunda odamlarni qalbi qotishi shu darajaga bordiki o'zini yashab turgan mintaqasiga qulflanib olgan qulf haligi katakka tushib olgan tovuqqa o'xshab aza hattoki endi butun dunyoda musulmonlarga bo'layotgan ahvollarni gapirsangiz ularni ocharchilik mana yani yamanda sumalda boshqada bo'layogan rasmlarini tashlasangiz bolachalarni ochdan o'lib cho'pdek bo'lib suyagi chiqib ochdan o'layotganligini yoki bomban tagida qolib kofirlar tomonidan o'layotganligini tashlasangiz hatto shu darajada de qalb qotib ketdiki bu bunday qarab o'shanga qarab qalbi yumshab o'shanda bir ollohga kerak bo'lsa hech bo'lmaganda unga yordam so'rashni <laughs> qo'ying hali o'zini turgan bir <laughs> ne'matiga shukrona qilib yig'lashni o'rniga u haligi g'azabi qo'ziydi alami kelib nimaga menga tashlaysan deydi yo'qot deydi ko'rishni ham istamaydi qalbi qotib tosh bo'lib ketgan balki toshga ham buni nisbat berish uyatki alloh taolo toshni ham aytgan toshlar ba'zisi ollohdan qo'rqqandan anhor otilib chiqadi undan tosh yig'lab yigbyuborai hattoki ba'zilar ollohdan qo'rqqandan tog'ni tepasidan dumalab ketadi toshlar deydi o'z o'zidan turgan joyida ollohdan qo'rqib titrab tosh dumalab ketadi bu odamlar bo'lsa tashlama yo'qot menga deydi qalb qotib ketgan yumshatishni ham istamaydi u nima qilardim buningni deydi nima qilasan to'g'ri hech bo'lmasa qo'ling bilan yordam berolmasang yig'lab o'shanda duo qilasan o'shani haqqiga unga ham yordam berishni qo'y duoying ham kerak emas mayli o'shanga hech bo'lmasa o'zingni qalbingni yumshatib olasan shu bahoni o'sha yerda allohga bir yig'lab shukronalar qilib asan hech bo'lmasam no, yo'q uni ham istamaydi u ko'rsatma menga deydi qalbi shu darajada qotib ketgan yig'lashni ham istamaydi hattoki endi o'zini yani boshiga o'sha ke, kun kelsa keyin ayu saados soladi hammaga qayerdasizlar musulmonlar deb bu qalb qotganligidan mana bu demak kishi qanday dunyoda mana shunday sharafga ham oxiratda ham bir martabaga erishadi desa ilm o'qish bilan emas ilm yahudlarda ham bor edi lekin shunga qaramasdan alloh taolo ularni mana qalbi toshdan battar qotib ketdi dedi shuncha haqni ko'rib mo'jizalarni ko'rgandan keyin ham demak qalb qotib ketaveradi qotsa toshdek bo'lib ketdi toshdan ham qotib ketdi dedi keyin yuqoridagi oyatda aytdi toshdan ham anhorlar otilib chiqadi deb odam haqni ko'rgani haqni bilgani ilmni oldi degani bo'ldi degani emas qalbi bilan yumshab qolmaydi bunday atrofga qarash kerak yashab turgan qopqondan chiqib nima kunlar odamlarni boshidan o'tayotganligini tafakkur qilish kerak shunda aql qiladigan qalb bo'ladi qalblar mana shunda yumshaydi olloh oyatda aytgandek ko'z ko'r bo'lmaydi ko'zing ochiq ko'rib turibsan go'yoki haqni o'zingcha ya'ni lekin mana yuragingdagi qalbingni ko'zi ko'r bo'ladi degan ko'ksingdagi chunki o'sha qolipdan chiqmay qolgan odam alloh taolo hammamizni isloh